Переработка ga chiqib kelamiz. Yo'q dedim, yot, bor, uxla. Keling, o'sha kuni ko'rmaysiz, ikkitasini urib oqizib tashlaganman boru, bering qo'lingizdigini. Ha, oldingi sport formam yo'q-da. Yuring, boshqa yo'ldan yuramiz. Nimaga? Dushmanlar kelyapti-da yo'ldan. A, cho'chimang, yuring. Cho'chimayapman. Tinchmisan, Bo'ri? Yaxshimisan, Burgut? Yaxshimasmi? Joningni olgani keldi. O, do'mboq Burgut. Pichoq chiqqandan keyin действие qilinadi. Da Tiqib olsa-chi? Tiqolmaydi. Tiq. Tiq deyapman. Ey, baqir, men hozir tiqib qo'yadi. Tiq. Hozir shoshmay tur. Men buni qorningdan tiqib, bo'g'zingdan chiqaraman. Tushunding, a? Qaynukam oldida ikkinchi ko'rmang. Sarvatdan. Cho'chimang, G'ulomjon. E, u cho'chimayapti, kerak, o'zim gaplashib qo'yardim bular bilan. Ifloslar. Onang bu shu payt endi sigaret yo'ligini qara. E? Ulug'bek chakmasdi-yu. Ulug'bek! Voy, Ulug'! Ulug' aka, Ulug' aka. Ulug'bek dedim. Hada. Ha, eshak, sigaretim qayerqa yo'q bo'psam, san chakayotgan ekansan de. Qanaqa sigaret? Ha, hozir tutunni ko'rdim. San chakmayotgan bo'lsang, kelinim chakadimi, ha? Egil. Bor, uxla. Qanaqa sigaret? Ha. Qo'ysan. Kenaya, zolim qaynonani ko'ringlar. To'xtab turing, mana shuni ko'rib olinglar. Yaxshimisiz? Yanami? Bunaqa cho'chib yashash jonimga tegdi. Bir kun baribir bilib qolishadi. Yuring, undan ko'ra o'zimiz yetaylik. San xavotir olma. Mabodo uydagilar biladigan bo'lsa, hammasi o'zim tushuntiraman. Man senga ajrashish uchun uylanmaganman. Hamma baxtli bo'lish haqqi bor. Tushundingmi? Блин, нифига себе, мужик! Keling. Do'mboq Burgut yana bezovta qilyapti. Voy, gapga tushunmas ekanda. Ey, boring, mazasini ochib To'xta, qo'ying. mana.